Вот qarang, mana shu yerda bitta informatsiya uchun aytib o'tib ketaman, judayam qimmatbaho informatsiya. Bitta Bepulmi? Bitta qo'lingizda o'zida, albatta gapiryapman, bitta qo'lingizda o'zida 120 xil мышечный волокна borda, misol uchun. Yo'q. Misol uchun, mana o'ylaysiz, manda faqat bitseps bor, tritseps bor, yelka bor, кисть im bor deb o'ylaysizda, lekin o'shani ichida xuddi bu любой mana bunaqa kabelni kesganingizda tolalari chiqadi, xuddi shunday tolalaringiz bor, мышечный волокна laringiz bor. O'sha советский stilda qilganingizda siz o'sha определенный волокна laringizga aksent berib kelgansizda. Bu волокна larga aksent berish uchun bir oy vaqt o'zi yetmaydida aslida. Biza programmamizni har hafta o'zgartiramiz, ya'ni угол larimizni, chunki odam anatomiyasi haligacha o'rganiladi. Ya'ni fitness sir sinoatlari ham, fitness programmalari ham tez tez samarali usullar haligacha, misol uchun, mana boboy o'qigan Charles Glass, Vladimir Lapin, Mayk Axyorn haligacha texnikalarga o'sha o'zgartirish kiritib turadi, samarali anaqalarni kiritib turadida. Развитие bor. Развитие bor. Har yili bo'ladi, chunki odam anatomiyasi meditsinada ham haligacha o'rganiladi. Shu darajada bizani Olloh mukammal yaratgan.